Assalomu alaykum, sirlarini tun qorong'usida o'z qalbida qulflab yashaydigan dardli azizlarim. Hikoyachi Momo kanaliga yana bir bor xush kelibsiz. Men bugun o'z qalbimni sizga ochmoqchiman. Odam qachon o'zini o'lik his qilishni boshlaydi? Nafas olishdan to'xtagandami? Yo'q. Sizni hech kim ko'rmay qo'yganda o'lasiz. Men yillar davomida tirik murda edim. O'z uyimda, o'z erimning yotog'ida. Katta dabdabali yorug' uyimiz bor edi. Ammo ichi muzdek. Erim Sanjar uchun men shunchaki chiroyli buyum edim. Mehmonlar kelganda ko'rsatiladigan qimmatbaho qo'g'irchoq. U menga pul berardi. Mashina olib berardi. Lekin ko'zlarimga qaramasdi. Hech qachon dardu hasratimni so'ramasdi. Ruhim qafasda chinqirardi. Lekin ovozimni o'zimdan boshqa hech kim eshitmasdi. Tishimdagi chidab bo'lmas og'riq meni o'sha klinikaga olib bordi. Oddiy, zerikarli kunlarning birida. Yomg'ir shivalab yog'ib turardi. Klinika eshigini ochib kirdim. Oq devorlar, dori hidi, asabiy muhit. Meni qabul xonasiga taklif qilishdi. Kresloga o'tirdim. Ko'zlarimni yumib og'riqning o'tishini kutdim. Shu payt xonaga u kirdi. Doktor Rustam. Uning qadam tovushlari qandaydir ishonchli, og'ir edi. Ko'zlarini ko'rdim. Tibbiy niqob ortidagi timqora, chuqur ko'zlar. Yuragim birdan g'alati urib ketdi. Bu qandaydir jismoniy reaksiya emasdi. Ruhim uyg'ongandek bo'ldi. Qo'rqmang, hammasi yaxshi bo'ladi, dedi u. Ovozida shunday muloyimlik bor ediki, yig'lab yuboray dedim. U menga yaqinlashdi. Yuzimga chiroqni to'g'riladi. Barmoqlari yuzimga tegdi. Lateks qo'lqopning sovuq hidi emas. Uning barmoqlaridan iliq erkakchasiga ishonch isi kelardi. Har bir harakati ehtiyotkor. Go'yoki men shishadan yasalganmandek. U tishimni davolardi. Lekin men uning barmoqlari yuzimda siljishini his qilardim. Nafasi yuzimga urilardi. Men ko'zimni yumardim. Ammo ongimda faqat u bor edi. Og'riq qayoqqadir yo'qoldi. Uning o'rnini butunlay boshqa, shirin bir his egalladi. O'sha kuni uyga qaytdim. Oynaga qaradim. Yuzimda qizarish bor edi. Ko'zlarimda uchqun. Men yillar davomida bunday yashnamagan edim. Sanjar kechasi uyga keldi. Charchagan, asabiy. Menga qaramay ovqatlandi. Telefoniga tikilib yotdi. Men uning yonida bir to'shakda yotardim. Lekin oramizda butun boshli okean bor edi. Men ko'zimni yumdim va doktor Rustamning o'sha qora ko'zlarini esladim. Uning yuzimga tegingan issiq barmoqlarini. O'zimdan nafratlanib ketdim. Men erli ayolman. Qanday qilib boshqa erkakni o'ylashim mumkin? Vijdonim meni tinmay azoblardi. Ammo ertalab bo'lishini, yana klinikaga borishni o'lgudek xohlardim. Ikkinchi uchrashuvimiz. U meni ko'rib jilmaydi. Niqobini yechdi. U shunday kelishgan, shunday sokin ediki. Bugun ancha yaxshisiz, dedi u ko'zlarimga tikilib. Men uning nigohiga dosh berolmadim. Boshimni egdim. Muolaja tugagach, u qo'ltiqtayog'imdek bo'lib qolgan sumkamni olib berdi. Qo'llarimiz tasodifan tegib ketdi. Xuddi tok urgandek bo'ldi. Ikkimiz ham qotib qoldik. U qo'lini tortmadi. Men ham. Biz bir necha soniya bir-birimizga termulib turdik. Klinika ichidagi shovqin, tashqaridagi mashinalar ovozi o'chib qoldi. Faqat uning nafas olishi eshitilardi. Sizni shunchaki bemor deb qabul qilolmayapman, Madina, dedi u birdan. Ovozida qandaydir og'riq bor edi. Yuragim qafasini yorib chiqmoqchi bo'ldi. U mening ismimni shunday aytdiki, ismim qanchalar chiroyli ekanini endi bildim. Men qochib ketdim. Uyga qanday yetib kelganimni bilmayman. O'z xonamga qamalib, ho'ngrab yig'ladim. Bu nima o'zi? Nega aynan men? Nega hozir? Oradan 3 kun o'tdi. Men klinikaga bormadim. O'zimni tiydim. Lekin har soniya u haqida o'ylardim.
Kechasi yomg'ir yog'ayotgan edi. Telefonim jiringladi. Noma'lum raqam. Men sizni kutaman. Klinika oldidagi qahvaxonada. Soat 8 da. Ovozini darhol tanidim. Bormasligim kerak edi. Aql menga to'xta derdi. Lekin oyoqlarim o'zimga bo'ysunmadi. Qahvaxona jimjit edi. Burchakdagi stolda u o'tirardi. Qora palto kiygan. Meni ko'rib o'rnidan turdi. Men uning qarshisiga o'tirdim. Biz uzoq jim qoldik. Nega keldingiz? So'radim qaltiroq ovozda. Chunki sizsiz nafas ololmayapman, dedi u. Uning bu qadar ochiq, bu qadar jasur ekani meni qo'rqitdi. Lekin shu bilan birga o'ziga tortardi. U mening qo'llarimni ushladi. Sanjarning muzdek qattiq qo'llaridan butunlay farq qilardi. Rustamning kaftlari issiq va yumshoq edi. Men qo'limni tortmadim. Uzoq suhbatlashdik. U mening dardimni, ichimdagi qamoqni, erimning beparvoligini bitta nigohdan tushunib yetdi. Meni tushunadigan odam topilgandi. Biz tashqariga chiqdik. Yomg'ir kuchaygan edi. Soyabon ostida ikkimiz. Juda yaqinmiz. U menga o'girildi. Qorong'i ko'cha. Hech kim yo'q. U mening yuzimni hovuchladi. Bosh barmog'i bilan labimni ohista siladi. Men qarshilik qilmadim. Aql butunlay o'chgan edi. U asta egildi. Lablari labimga tegdi. Bu shu qadar nozik, shu qadar ehtiyotkor bo'lsa ediki, men erib ketdim. Bu ehtirosda jismoniy harislik yo'q edi. Unda yillar davomida kutilgan mehr, sog'inch va tushunish bor edi. O'sha tunda men ilk bor o'zimni ayoldek his qildim. Tirik, kerakli va sevimli ayoldek. Ammo qalbimning bir chetida dahshatli aybdorlik hissi uyg'ondi. Men xiyonat qildim. Oradan oylar o'tdi. Biz uchrasha boshladik. Yashirincha. Qo'rquv va ehtiros aralashgan uchrashuvlar. Men o'zimni goh malikadek, goh jinoyatchidek his qilardim. Uyga kelganda Sanjarning ko'ziga qaray olmasdim. Sanjar esa hamon o'z ishlari bilan band edi. Men u uchun bor yo'g'i qulay uy bekasi edim. Lekin men endi o'sha bo'ysunuvchi Madina emasdim. Men sevib qolgandim. Rustam menga butunlay boshqa dunyoni ko'rsatdi. U men bilan soatlab gaplashar, kitoblar o'qib berar, sochimni silab uxlardi. Bizning muhabbatimiz go'zal, ayni paytda o'lgudek xavfli edi. Har lahzada sochilishi, parda yirtilishi mumkin edi. O'yin qoidasi juda qattiq edi.